Surxondaryo viloyati hokimligida Termiz shahrini obodonlashtirish, uning arxitekturaviy qiyofasini yanada yaxshilash, aholi va mehmonlar uchun zarur shart-sharoitlarni yaratish maqsadida Termiz City majmuasini bunyod etish loyiha taklifi muhokama etildi. Bu haqda Surxondaryo viloyati hokimligi matbuot xizmati xabar berdi. Viloyat hokimi Bahodir Po'latov hamda Germaniyaning Kema kompaniyasi vakillari bilan o'tkazilgan uchrashuvda Termiz shahridagi Arch Design Service mas'uliyati cheklangan jamiyat tomonidan ishlab chiqilgan loyiha taklifiga ko'ra, Termiz City zamonaviy kompleksini shaharning 3ta Islom Karimov hamda yangi qurilayotgan loyihaviy 7-7 ko'chalari kesishuvidagi 11 gektar Navoiy nomli ko'cha yoqasida barpo etilayotgan Yashil dunyo savdo kompleksi yonidagi 25 gektar, Beruniy va Istiqlol ko'chalari tutashgan bo'sh yer maydonidagi 4.2 gektar hududida qurish rejalashtirilgan. Majmuada biznes markazlar, savdo majmualari, mehmonxona va ofislar, ko'p qavatli zamonaviy uylar, restoranlar, sun'iy ko'lu favoralar, yer osti avtoturargohlari, ijtimoiy va boshqa obyektlarni bunyod etish ko'zda tutilgani, bu ishlar uchun bosh pudratchi Germaniyaning Kema kompaniyasi 2 milliard AQSh dollari miqdorida sarmoya kiritishi, shuningdek, mamlakatimiz hamda xorijiy davlatlarning yetakchi loyiha institutlari, chet ellik investorlar jalb etilishi ta'kidlandi. 2 yilga mo'ljallangan ushbu loyiha taklifini o'zaro hamkorlik memorandumi imzolangandan so'ng amalga oshirishga kelishib olindi.